Bilamizki, barcha turdagi teri kuchli himoya va chuqur namlanishga muhtoj. Biz sizga aynan koreyslar orasida ishonchli tanlov sifatida tan olinib, yirik savdo markazlarida ham mavjud bo'lgan ajoyib kremni tavsiya etamiz. Ektoin hamda keramidning optimal aralashmasini o'z ichiga olgan innovatsion krem. Seleksiya Bio Essential Revitalizing Cream. Ektoin kuchli himoya moddasi, keramid esa teri baryerini mustahkamlaydi, namlik yo'qotilishini oldini oladi. Ushbu krem terini tinchlantiradi, oziqlantiradi va tiklanishga yordam beradigan Centella asiatica ekstrakti kabi birinchi darajali xavfsiz ingrediyentlardan tayyorlangan. Kremni bir haftalik foydalanishdan keyin tasdiqlangan natijalarni ko'rish uchun albatta keyingi videoni ham tomosha qiling. Seleksiya sog'lom va himoyalangan, yanada yoshroq ko'rinadigan teri uchun mukammal tanlov.